Assalomu alaykum, aziz obunachilar va hurmatli Pavlonia ishqibozlari. Keyingi zakazimiz Sho'rnavo qishlog'iga 20 dona FT va M1 navlaridan zakaz qabul qilamiz. Mana shu ko'chatlarimizni, Xudo xohlasa, yetkazib beramiz. Judayam baquvvat, 3 metrlik, 2,5 metrlik ko'chatlarimiz bor. Bu tarafda M1 ko'chatlarimizni ko'chirganmiz. Bunisidan 5 dona. Mana shunday 2 metr, 2,5 metr ko'chatlarimiz sotuvga chiqqan. Nomerimiz описание da bor. Kimda kim mehmon bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va подписаться qilishni yoddan chiqarmang.